Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizning kanalimizda yangi ishtirokchi Neymarchik oldingi videomizda ham chiqdi. Bugun videoni cho'zmasdan, qani bo'lmasa videoni boshladik. Voy kech ertalab bo'ldi, yur tez-tez kiraylik. Sovqotib ketdi o'zi ham. Qachon kelib qolding? Qabristonmi? Qanaqadir qon kirish mumkin emas. Bilmadim-da. Hozir bu joylarni qarab turchi. Qochdik, qochdik, qochdik ey bu yoqqa. Baxtga to'laman. Voy odammi? Yo'q, bu arvoh, sharpa. Baxtga. Qochdik. Baxtga. Qochdik. Baxtga. Qochdik, qochdik ey. To'laman. Deq, oy, kirka как раз. Voy, endi nima qilamiz? Baxtga. Qochdik, qochdik, qochdik. Baxtga. 1 2 3. Iz jo'nda. Aka, aka. Ha. Ma. Voy! Salom bolajonlar, hozir mana shuni Voy, arvoh. bilmayman. Qochdik ey. Qoch, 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 samolyotga ketdik. Samolyotga qochdik ey, qochdik samolyotga. Qochdik, qochdik. Kelyapti, kelyapti, Baxtga. qara. Qoch. Davay, qochdik. Aka, tezroq haydang, kimdir bizani ta'qib Salom qilyapti. bolajonlar, bugun kechki ovqatim tayyor. Ana videomiz yakuniga yetdi. Agar shu video yoqqan bo'lsa, like, podpiska tashlab qo'yinglar. Komment ham yozinglar.